Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra Toshkent va Nukus shaharlari viloyatlar markazlari bilan bir qatorda Toshkent viloyatining Angren, Bekobod, Olmaliq, Chirchiq va Yangiyo'l shaharlari hududiga karantin munosabati bilan cheklovlar qo'yilgan. Ushbu cheklovlarga Yangiyo'l shahrida qay darajada amal qilinyapti? Bu masalani o'rganish maqsadida shaharda bo'ldik va mavjud vaziyat bilan tanishdik. Ma'lum bo'lishicha, Yangiyo'l shahriga kirish mumkin bo'lgan 3 ta yo'lda to'siq postlar tashkil etilgan. Boshqa hududlardan turli bahonalarni ro'kach qilib shaharga kirishga urinayotgan haydovchilar postlarda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilib ortga qaytarilmoqda. Patrul xizmati inspektori uzoqsin Hamidulla, hujjatlaringizni ko'rsatib o'ring. Mana nimaga do'konga narsa kelyapti? Bu nima bu? Dalolatnoma. Kim qilib bergan? Baxt MFI. Nima ish qilasiz? Do'konim bor. Qani ruxsatnomangiz, guvohnomangiz? Bu ininiku. Avtobusingizni mayitdan qaytarib olingda, orqaga qaytasiz. Sizga shahar hududiga kirish taqiqlanadi. Qaytarib oling avtobusingizni. Assalomu alaykum, yo'l patrul xizmati inspektori uzoqsin Hamidulla, hujjatlaringiz okay? Qaytaman. Qaytarsizmi? Qaytarib oling. Belgilangan talab asosida shaharga kirib kelayotgan har bir avtotransport vositasi dezinfeksiya qilinib, keyin kiritilmoqda. Bundan tashqari shahar ko'chalari, jamoat joylari, bozorlar va savdo markazlari to'liq dezinfeksiya qilinmoqda. Maxsus komissiya qaroriga asosan Yangiyo'l shahar ham karantinga olingan bo'lib, hozirgi kunga qadar Yangiyo'l shaharida bemaqsad stikersiz harakatlanayotgan transport vositalariga nisbatan SES xodimlari bilan birgalikda Yangiyo'l shahar yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan 200 dan ortiq transport vositalari jarima maydoniga qo'yildi. Hozirgi kunda Yangiyo'l shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan profilaktik ishlar olib borilmoqda. Mavjud to'siq postlarda maqsadsiz ko'chada yurgan fuqarolarga yo'l patrul xizmat inspektorlari va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan karantin qoidalari tushuntirilib, uyda qolishlari tavsiya qilinmoqda. Здравствуйте, инспектор Амирзаев, ваши документы. Это пассажир кто? Племянница. Племянница? Ну, она со мной живет. С вами живет. Ну, сказали же, чтобы не возили людей. Сидите дома. Не разъезжайте. Я прошу. Так не ездил, просто. Хорошо. Albatta, bu kabi cheklovlar vaqtinchalik. Sinovli kunlar ortda qolguncha sabr qilib, uyda qolmoqlik zarur. Belgilangan talablarga amal qilib, tunu kun xizmatda turgan davlat xizmatchilarining uyda qolish haqidagi tavsiyalarini noto'g'ri tushunib, turli muammolar tug'dirilmasa, bu sinovni tez kunlarda yengib o'tamiz. Zero, biz birmiz, albatta, tojdor virusni birgalikda yengamiz.